qilib, bularga ishonch bormi bu narsaga? Ye, nega ishonch bo'lmaydi, aka? Ishonganda qandoq? Menga ishonmayapsizmi, aka? Mana o'zingiz ko'rdingiz-ku, aka, bitta o'yin emas, 3ta o'yinni o'zingiz ko'rdingiz. Qo'lingiz ketdi. Barsa bilan Bavariyada nima bo'ldi, aka? Mana oxirgi o'yin. Yomon bo'ldi. Yomon bo'ldingiz. 8-2. Kimga tikodingiz? Barsaga. Kuldingiz. Lekin zo'r bo'ldi o'yin. Shunaqa xursand bo'ldim. Ayniqsa Messini yugur yurishini ko'rdingizmi? Lekin aka, men sizga qoyil qo'yaman. Borgan sari boru, siz muxlisingiz bo'lmang, ishonasizmi? Qo'ysangiz-chi. Sizchi o'zi qanaqadir mahoratingiz bor, ishonasizmi, aka? Oldinichi ko'radigan mahoratingiz bor, aka. Endi bitta o'yin ma'lum tavakkal omad keldi desa bo'ladi, aka. Ikkinchi o'yinda ma'lum qanaqadir tavakkal desa bo'ladi. Lekin aka, endi bu hamma o'yinda hadi qo'lingizga urish bu, aka. Sizni nimadiringiz bor-da, menga o'rgating ustoz. Endi biz futbol ko'rib yurganda, futbol o'ynaganda siz yosh bola edingiz. Bilasizmi, shu Bavariyaga ko'nglim tushib qolgani, shuni o'yini Real o'yiniga o'xshaydi-da, o'xshayapti. Shuning uchun Bavariyaga tikvora qoldim. Lekin Bavariya chiqqani g'ajiyat. Akbar aka, men sizni oldingizga, aka, jiddiy masalada keldim. Qanaqa ekan? Xullas kalom, aka, ko'ryapman, aka, juda omadlisiz. Sizni o'zi otingizni Akbar emas, Omadboy qo'yish kerak. Ha, yo'q, e. To'g'risi, lekin boru sizga besh ketmayapman. Nega? Siz 100, 200, 300 xuddanu tovuqga don sepganday qilib tikib yurganingizga lekin umuman besh ketmayapman. Sizga yarashmaydi, aka. Shu so'latingizga, agar menda sizdagi shans bo'lganda, aka, ishoning, agar sizdagi qobiliyatim bo'lganda, menchi borib, borimni tikardim. Yo'q, e. To'g'risi, menga qarang, aka. Katta tikiling endi. Bitta katta tiking, aka. Bir haftadan keyin ko'rasiz. Bittada ko'taramiz. Mana bir haftadan keyin o'yin. Qanaqa bo'larkin? Zo'r bo'ladi, ishoning, shikolat bo'ladi. O'ylang. Qachongacha mana Nexia 300 yurasiz eshak aravada, aka? Dubayga, aka. Zakaz qilinglar o'zoradan. 222da yuringlar endi. Menga qarang. Sizni mashina savlatingizga yoki Range'larda yuringlar juda boshqacha. Tepadan qaraymiz u. A? Faqat aka, meni esdan chiqarib yuborish yo'q. Eshiting, Ahmadboy emas, Akbarboy bo'lasiz. Eshitdim sizni, do'kon ochibsiz. Shu do'koni pulini sekin bu yoqqa haydaymiz. Nima deysiz? Zo'r bo'ldi. Shu yaqinda o'zimni nomimga o'tkazdim. Endi unda aylanib turgan pul bor. Qanaqa bo'larkin? Aka, do'konga mol beradiganlaringiz bor-ku. Bir oyda berarsiz pulini yoki bir haftada berarsiz pulini. Pulini aylantirib berib yuborasiz o'shalarni. Suvdi bo'lmayapti deng. Bahona qiling. Nima muammo, aka? Ishoning, 2 haftada ko'taramiz, aka. 100 ming ko'tarasiz, aka. 200 ming ham ko'tarishimiz mumkin. Menga ishoning, aka. Meni ko'zim yetyapti, sizda bor. Oldindan sezadiganingiz bor. Oldindan ko'radigan qobiliyatingiz bor, aka. Bo'ldi. Keling shu ishni qilaylik. Faqat, aka, bitta shartim bor. Oh. 10% meniki. Keling, aka, endi 5 olaylikda. 5. Bo'pti. Nima bo'lsa bo'ldi. Bu yo'q, erkakcha gap bu. Faqat o'sha o'ylaganlarimiz amalga oshsa bo'ldi. Amalga oshadi, aka. Qo'lingiz kelib turibdi-ku sizni. Bu yo'qiga endi Akbarboy, Sattorboy bo'lib shaharga kezamiz. Ha, gap yo'q. O, oya. Shoshmay tur. Menga qarab olam. Bugun xoling bilan bir joyga sovchilikka bormoqchi edi. Yaxshi bir xonadon ekan, qizi ham yaxshi. O'qimishli. Institutlarni bitirgan ekan. Bu degani kasb-kori bor degani. Yana hunarlari ham bor ekan. Voy, juda yaxshi bir tikuvchi ekan. Tadbirkorchilik bilan ham shug'lanar ekan bolam. Shunga sovchilikka bormoqchimiz. O'zing ham biz bilan birga borib bir ko'rsang degandim bolam. Nima deysan? Ko'rmasdan turib hali shuncha maqtavorchingizni qarang.
Xolangi ishonaman, xolang aytdi. Xo'p, oyi. Yana shu gapni gapiryapsiz. Men sizga ani kun aytdim, bir qiz haqida, esingizdami? Sen ani kuni ham aytgansan, undan oldin kuni ham aytgansan, bolam, doim aytasan. Lekin na bir manzilini berasan, na bir rasmini ko'rsatasan. A ko'ringlar, bilinglar, surishtiringlar, bolam. Xo'p, hozir men yo'l-yo'lakay sizga Telegramdan rasmi bilan manzilini jo'natib yuboraman. Bir xolam bilan o'sha qiznikiga borib ko'ringlar, oyi. Bolam, shoshma. Bu umr savdosi. Hozir shu telefoningda bormi rasmi? Bor. Ko'rsat bo'lmasa. Shoshyatdim-da, oyi. Telegramda keyin tashiysan. Doim shoshib yurasan. Mana, oyi. Mana shu qiz. Voy, ko'zayinagim ham yo'q edi-ya. Ha, ko'klikkina ekan. Voy, menga qara. Yosh tanisan bu qizni? Yaxshilab surishtirganmisan? A sen mana shu qizlarning shirin-shirin gaplariga uchib doim aldanib qolasan. Uy, laqmagina bolama. Har kim nima desa ishonaveradi-ya. Ma bolam, menga qara. Yana haligi asalga o'xshab, to'yiga azgina qolganda mahallaga sharmanda qilmasin bizni bolam. Xudo xolasi unaqa bo'lmaydi, oyi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Anchadan beri kuzatib yuraman. Juda ham yaxshi qiz. Bitta duo qiling, ishga shoshanma. Mayli bolam, eson-omon borib keyin yo'llaring bexatar bo'lsin. Do'stga zor, dushmanga xor qilmasin. Amin. Alloh akbar. Boroqa bolam, boroqa. Yaxshi o'tiring. Xo'p, hay, menga qara bolam. Shoshib haydamagin, sal sekinroq haydagin mashinani, xo'pmi? Hozir manzilni jo'natib yuboraman surati bilan. Bo'lam, xo'p, xo'p. Hey, menga qara, to'xta. Ho'p, oyi. Xoling bilan kelishib qo'ygan joyga bormay qo'yaveringlarmi? Yo'q, bo'ldi, borib o'tirmanglar u yoqqa. Men hozir manzil jo'natib yuboraman Telegramdan. Ha, lekin baribir yaxshilab surishtiramiz, bolam. Xo'p, oyi. Voy, meni laqmagina bolam, ha. Laqmagina bolam, ha. Xudoyim, uspanoxida asrasin, Alloh akbar. Muncha sekin qimirladingiz. Kiydingizmi? Sal sekinroq harakat qiling. Tag'in yirtib qo'ymang. Yo'q, o'zi katta ekan menga. Tagi yana uzoqmikan, ha? Endi bu sizni bo'yingizga moslab tikilmaganda, haqiqiy modellarga moslab tikilgan. Mana bu yog'idan ham ozgina olarsiz. Nega unaqa deysiz? Meni ham bo'yim jabasa emas-ku. Endi jabalan emas-te. Bilasizmi, haqiqiy modellarni bo'yi qancha bo'lishini? 180 bo'ladi eng kamida. Sekinroq. Men bu yo'llari ham kattaroq ekan. Shuning uchun bilib-bilib o'zim o'lchayapman. Ko'rdim kattaligini. Namuncha aql o'rgatasiz? Yo tikuvchimisiz deyman, ha? Yo'q, tikuvchi emasman. Nega unaqa deysiz? Endi dizaynerlarga o'xshab o'rgatib yotibsiz-da. Men o'zi ishlachiman. Xonandalikka o'qiyman. Ha, shu qo'shuvchilar tikuvchilarning ishiga aralashmasa-da. Mana shu bel tomonlarini ham sal qisqartirib berarsiz. Xo'p. Kechirasiz, ismingiz nima edi? Shahlo. Shahlo. Nega menga bunaqa muomala qilyapsiz? Yoki sizni ko'yningiz ortib qo'ydimmi? Agar sizni xafa qilib qo'ygan bo'lsam, ochiqroq aytavering. Voy, siz meni xafa qila olmaysiz, asalim. Men o'zi borim shunaqa. Hamma bilan shunaqa gaplashaman. Sal qo'polroqman. Nima qilay? Tug'ilganimdan beri shunaqa. Siz o'ylamang, men sizni o'rningizga ishga kirib olganim yo'q. Ishingizni ham olib qo'yganim yo'q. Mening ishim bu vaqtincha. O'qishdan keyin qo'shimcha ish bo'lsin deb bekor vaqtimda keluvdim. Ko'p qolmayman bu yerda, xavotir olmang. O'zi hamma shunaqa. Bir-ikki kunda ishlab qochib ketadi. Siz ham uzoqqa bormasligingiz aniq. 3-4 kunda qochib ketasiz. Shahlo, yaxshi niyat qiling. Hali bir joyda ishlaymiz. O'rtoq bo'lib ketarmiz. Yaxshisi kelishib ishlaylik, yaqin dugona bo'lib.
Meni qiz boladan o'rtog'im yo'q. Borib kiyimingizni almashtirib chiqing. Narigisini ham o'lchashim kerak hali. Ehtiyot bo'lib kiy. Tag'in zamoklarni uzvormay. Xo'p. Kirin. Assalomu alaykum. Kirsam bo'ladimi, doktor? Kirin, marhamat. Huzuri besti qilib qo'ymadimmi? Yo'q, xush xizmat. Mam, bir oycha oldin betob bo'lib sizlarga keldim. Xush. Sobida videoch ko'rib qo'yib, molja yozib bergan edilar. Xush. Bir oydan keyin kelasiz, dedilar. Boshqa talab tekshiramiz degan edilar. Kecha analiz topshirdim. O'shan javoblarni olib keldim. O'shani ko'rib bera olasizmi degandim. Mayli. Sobida videoch so'zlar yo'q ekanlar. Sobit Obidovich, mehnat ta'tiliga ketgandilar. O'rinlariga men. Xo'sh, hozir ko'ramiz. Abdul Hamidov, Usmon Atxamovich. 2000-yil. Xo'sh, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Oshqozon saratoni kasalligi. Shunaqa bo'lganmidi? Ha, shunaqa bo'lgan edi. Mam, tomondagi eski natijalar. Bunisi yangisi kecha tushdim. Xo'p. Juda ham yaxshi. Mo'jiza ro'y berdi desa ishonasmi? Nega unaqa deysiz, doktor? Mana, juda ham yaxshi natija. Kasallikdan deyarli xalos bo'libsiz. Xudo xohlasa, shu muolajalarni yana davom ettirsangiz kasallikdan bir oy ichida batamom qutulasiz. Doktor, adashmayapsizmi? Yo'q. Nega adashaman? Menimcha, adashasiz. Mana ko'ring, bu eskisi-da, mana bu yangisi. Yo'q. Adashayotgan bo'lishimiz mumkin emas. Xohlasangiz, boshqa doktorga borib uchrashingiz mumkin. Yo'q, doktor, boshqa doktorga bormayman. O'zingizga ishonaman. Yaqindagina bitta tanishman shu kasallik bilan azob chekayotgan edi. Yillar davomida davolanadi. Hali ham lekin bu kasallikdan tuzalmaganda. Shunga o'zi meni kasalligim boshlanganiga 1 oy bo'lgan bo'lsa, qanaqa qilib bunaqa tez tuzalishi mumkin? Sizniki juda ham vahimali kasallik emas ekan. Yana 1 oy ichida muolajalarni yaxshilab qilganingiz uchun yaxshi natijalarga erishgansiz. Mana shu muolajani olishda davom eting. Xudo xohlasa, ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Yana 1 oy shu muolajani olsam batamom qutulamanmi shundan, doktor? Xudo xohlasa, albatta. Bir oydan keyin keling. Analizlarni yana qayta topshirasiz. Sobit Obidovichni o'zlari ham xuddi shu yerda bo'ladilar. Birgalashib qayta ko'rib chiqamiz. Xo'p, bo'ladi, doktor. Buni olib ketursam bo'ladimi o'zim bilan? Albatta, buni o'zingiz bilan oling. Keyin safar yana olib kelasiz. Xo'p, bo'ladi. Doktor, rahmat kattakon. Bundan xursand bo'lmagandim anchadan beri. Rahmat. Xudo xohlasa, tuzalib ketsam oshiqib kelaman sizlarni hammanglarga. Albatta. Sog' bo'ling, doktor, rahmat. Xo'p, bo'ladi. Buni hech kimga ko'rsatmasam bo'ladi-ya? Aniq natijalari shu-a? Shunaqa. Aniq natijalari shu. Rahmat, doktor. Xursand bo'ldim juda. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling, doktor, baraka toping. Xo'p, bo'ladi. Xudo xolisa tuzalib ketsam, hammanglarga oshiqib kelaman, bitta oshmandan. Charchamang. Salomat bo'ling. Rahmat, doktor. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Sobit Obidovich xonasida o'tirgan ekan. Osh xudo xolisi bir oydan keyin o'zim kelib o'tiramanmi? Komolona dastavka qildira olaman sizlarga. Xana, tekin suvlarni yetmayman. Shaxlo. Men hamma aytganlaringizni qilib, kiyimlarni joyiga ilib qo'ydim. Yaxshi. Endi ruxsatmi? Ha, ketursiz ham bo'ladi. Baribir bu yerda qiladigan ishingiz yo'q-ku. Mayli, bo'lmasa, yaxshi ishling. Xayr. Mayli, ehtiyot bo'lib keting. Yana yo'lda militsiyaga tushib qolmang. Mayli, xo'p. Voy, Dilnoza, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ketyapsizmi? Ha, Madina opa, ketyatuvdim. Shaxlar ruxsat berdilar. Ketavergandi udilar, shunga chiqib ketyatuvdim.
Hali ishimiz bor-ku. Bilmagandim. O'lchamlaringiz oldimi? Ha, oldilar. Shahlo, daftarni ber menga. Men ham bitta ko'rib olay. Men bilmabman-da. Hech qisi yo'q. O'lchamlarni oldingmi? Oldim, hammasini. Bo'ldi, sen aytgan ishlarni qilib turgan. Men hozir pastga tushib kelaman. Xo'p. Xo'p. Ha, Dilnoza, tikilgan ishlar yoqdimi sizga? Ha, juda ham chiroyli kiyimlar ekan. Faqat shu o'lchamlari sal kattaroq ekan. Unisidan xavotir olmang. To'g'irlaymiz. Hali tayyor bo'lmadi-yu. Keyin Madina po, sizga bitta gap aytmoqchi edim. Nima? Shu Shahloga menimcha meni ishlashim yoqmayapti. Nimaga unaqa deyapsiz? Bilmadim, menga shunaqa tuyulyapti. Shunda yuzlardan bilinib turibdi. O'lcham olayotganlarda ham juda ham jerkib muomala qildilar. To'g'risi, kutmagandim bunaqa muomalani. Endi Shahloni ham azgina shart takilligi bor. Keyin o'zi shu kunlarda oilaviy qanaqadir muammosi ham bor. Siz undan xavotir olmang. Men gaplashib qo'yaman o'zim. Hozir shunaqa jizzaki bo'lib qolgan o'zi. Endi boshida siz menga aytganingizda jamoamiz juda ham ahil, inoq degansiz, qizlar bilan bittada chiqishib ketasiz. Juda ham yaxshi muomalali deb menga maqtaganingizda juda ham xursand bo'lgandim. Hozir bunday muomalani ko'rib, juda ham to'g'risi xafa bo'lib ketdim. To'g'ri. Endi har bir ishda ham pastda balandi bo'ladi. Siz ham shu pastda balandiga azgina chidaysiz-da. Keyin bitta Shahloni ko'rib, bunaqa xulosa chiqarmang-da. Shahloga kelsa, o'zim gaplashib qo'yaman. Xo'p, yaxshi. Hozir pastdan sizga oyoq kiyim ko'ramiz. Yuring. Xo'p. Oyog'ingiz o'lchami necha? 36. Aha, tushunarli. Hozir ketyapman. Kim? Voy. Assalomu alaykum, oyijon. Asal qizim. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Shakarim meni. Sog'ingiz yaxshimi, oyijon? Jonim meni, bormisan? Faqat telefonda alo, alo deb boshqasiga yaramaysan-a, bolam? Kira qo uyiga. Bir sog'indim, bir sog'indim, bolam. Men ham sog'indim. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, oyijon? Yaxshi, yaxshi yuribsizmi? Voy, sog'intirib, sog'intirib kelasan-a. Men ham juda ham sog'indim. Voy, o'zim o'rgilib ketdi, dumbir-dumbirim meni. Aynanib ketdi. Yaxshi bo'ldi kelganing. Bir narsa ko'rsataman senga. Yur, uyga kiraylik. Yo, mana shu yerda supada o'tira qolaylik. Voy, supada o'tirishlarni sog'indim. Toza havoda. Bo'pti, boraqa, hozir ko'rsataman. Telefonimni olib chiqing. Voy, meni asal toyim, dumbog'im. Nima qilib o'tiribsan, chiq tepaga. Siz chiqib qoling, oyijon, men pastda o'tiraman. Voy, bolam. Mayli, yo, bismillah. Ke, o'tir. Voy, bola jonim, ha. Qani, ilohim, ilohim. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, o'tganlar Alloh rahmat qilsin, qolganlarni umrini salomat qilsin. Amin. Alloh akbar. Yaxshimisan? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz, oyijon? To'zimisiz? Bolalaring yaxshimi? Yaxshi hammasi. Ering yaxshimi? Yaxshi. Voy, o'zim o'rgilib ketdi qizimdan. O'zingni ko'rinishlaring yaxshi. Rahmat, oyijon, rahmat. Siz ham ko'rinishingiz yaxshi. Ha, xudoga shukr, yuribman men ham. Nima qildinglar? Bugun borasizlarmi Zulfiya opalanikiga? Men aytib qo'yganman. Xolamni olib o'ting. Ular sizlarni bugun kutishadi. Yo, bolam, bora olmaydigan bo'lib qoldik. Nega? Bir yaxshi ko'rgan qizi bor ekan ukeyni. Shunga ona bormanglar unga. Meni o'zimi qizimga borasizlar sovchilikka dedi. Qanaqa qiz ekan? Kim ekan? Ha, shu masala bo'yicha o'zi seni chaqirtiruvdim. Hozir suratini Telegramdan jo'nataman dedi. Hozir qaniydi? Mana. Ko'rgin? O'shami adashib boshqani bermanmanmi? Ha, shu. Iya. Xo'sh qalay?
Sherzodingizga hech aqli kirmas ekanda. Voy bolam, nega unaqa deysan? Men bu qizni juda ham yaxshi taniyman. Bu qiz qip-qizil muttahamku. Ismi Ruxshona. Meni mijozim bo'ladi. Voy. Bolam, adashmayapsanmi? Nega adashaman, oyi? O'sha qiz bu, Ruxshona. Bu qiz dori sotish bilan shug'ullanadi. Osiradigan, semirtiradigan dorilar sotadi. Voy. Bir tenga qimmat. Hech narsaga foydasi yo'q. Meni bitta mijozimga ham aldab sotgan ekan. Men oldimda gapirib, sharmandasini chiqarib tashladi. O'shandan keyin kelmay ketdi bu qiz. Yo'g'a, bolam. Ha, shunaqa oyijon, tuppa tuzuq qizga o'xshaydi-yu. Siz o'ylagan qizlardan emas bu qiz. Voy, bolam. Asaldan 5 battar bu. Umuman Sherzodga to'g'ri kelmaydi. Voy, o'lmasam. Sherzodingizga qo'ng'iroq qilib chaqiring, men o'zim tushuntiraman. G'alati bu bola. Kim nima desa laqqa tushadi. Qo'ng'iroq qiling kelsin tez. Hozir. Sizlar o'sha Zulfiya panikiga boraveringlar. O'shalar mos bizaga oyi. Hozir shoshmay turgin, hozir. Nima bola bu ham endi? Alo. Bitta telefon qilganda olmaysan-a bolam? Menga qara bolam. Maslahatli ish chiqib qoldi. Tez uyga yetib kelgin. Tinchli. Opang kelgan. Ha. O'sha sovchilik masalasi bo'yicha. Bo'laqa bolam. Voy voy ey. Kelsang ishdasan. Bo'laqa tezroq. Voy bu bolam-a, voy bolam. Doim shoshib yuradi voy ey. Nega bunaqa ekan, ha voy bu? Nega bunga faqat shunaqalar uchraydi, ha? Endi nima qilaman? Alo, aka, assalomu alaykum. Ha, shu bino tegib turibman. 12 talik konserv olib keldim 9 talik bilan. Ha, shvaki. Bo'ldi, tushirasmi unda? Bo'ldi, tushiring unda, men shu yerda turib turaman. Xo'p. Iye, Usmon. Iye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Said Azizovich. Qalaysan? Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsanmi, Usmon? Rahmat, xudoga shukr. Yaxshimi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha. Xudoga shukr. Ha, Said Azizovich. Ne unaqa qaros? Yo'q, o'zim. Unaqa bola emasman lekin. U televizorda har gapni gap ekan deb gapiraveradi. Yoki nima? Sizga ham Telegramdan kelgan bo'lsa, siz ham naskisi yo'q bolalardan ko'rganingizda shunaqa bola deb o'ylayapsizmi? Yo'q. Gap unda emas. Ha, qaraganingizga endi gapirdim-da. Paypog'ing yo'q deb o'ylamanda. Ayo, paypog' bor. O'zing yaxshimisan? Nima ishda qilyapsan? Nima gaplar? Shu firmaga ishga kirganman, bilasiz. Okam Bitoy texnika zavodlari bor edi. Ha. O'shanda direktorman. Dastavka olib keluvdim. Hamma dastavchilar ishga chiqib ketibdi. O'shanga lafsiz bo'lib qolmaydi deb konserv olib keluvdim klientga. U yoqda bir oyda ishlaydigan oyligimmi? Betta bir kunda topganmi? Ha, barakalla. Ishlarim yaxshi. Ish qilib u yerda tinch yuribsanmi? G'ibat qilmayapsanmi hech kimni? Ayo, nima unaqa deysiz? Kimni ham g'ibat qilardim? U odatimni tashlaganman, Sagazovich. Ha, tashlagan bo'lsang zo'r ish bo'pti. Ha, ishlaringga omad. Rahmat. O'zingiz nima qilib yuribsiz bu yoqda? Ha, men bir do'konga kirib, kostyum shumlarni bir yengilaymi degan joyim edi. Ha, yaxshi qilibsiz. O'zi bankda ham biz ishlayotganda shu kostyum shim edi. Hali ham o'zgartirmabsiz shu kostyum shimni. Lekin sizga yarashadi-da. O'zingizga qolib tikilgan. Xuddi sizni o'zingizga tikilgandek. Ha, Usmon. Hali ham o'zgarmabsan-a? Lekin kostyum shimni kalta olsangiz olingu. Paypog'ni kalta olib qo'ymang. Siz ham noto'g'ri o'ylab, ko'chada gap so'z qilishmasin. Rahmat, Usmon. O'zi senda qilaring deb mana shu kostyum shimlarni ko'paytirib qo'y deyatdim. Ha, yaxshi qilasiz. O'zi siz oldingizga o'tmoqchi bo'lib yurdim, o'tolmayapdim. Tinchlikmidi, nima gap? Ha, tinchlik. O'sha payt sizni bilib-bilmay dilizortib qo'yuvdim. O'shanga kechirim so'ramoqchi edim. Ha, sen meni xafa qildim deb yuribsanmi? Ha. Yo, senga emas meni xafa qilish. Men o'zim seni xafa qilib qo'ydim deb yurgan edim. Yo, nimaga unaqa deysiz? Siz bilan aka-uka deymiz-ku biz. Ha, yaxshi. Men xafa emasman. Sen xafa bo'lmagan bo'lsang bo'ldi. Yo, xafa emasman. Bo'ldi, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Sog' bo'ling, chaqamagan, xo'p. Said Azizovich, bir minut. Yana nima gap? Agar iloji bo'lsa, bankka qaytmoqchi edim. Oldingi ishimni boshlamoqchi edim. Ishga ololasizmi? Yo'q.
G'alati-yu, hozir menga aytib turding-ku. U yoqda bir oyda topadigan pulimni bu yoqda bir kunda topyapman deb. Ishing yaxshi ekan, nima qilasan bankda? To'g'ri, bu yoqda ko'p topayotgandirma. Lekin baraka ko'pdami, kamdami deydi-yu. Bu yoqdagi ishim barakaligida baribir. O'shanga oldingi ishimga qaytmoqchiman. Ha, yaxshi, yaxshi. Ishora olasizmi? Usmon, endi axling kiribdi. İşxonaga o'tgin, gaplashamiz, xo'p? Xo'p, rahmat. Bo'pti, sog' bo'lgin. Paypoqni kalta olib qo'ymang lekin. Xo'p, xo'p. Bas, hayda zich. Kalta paypoq kiyibsanmish. Alo. A bo'ldi, bo'ldi, aka, hozir chiqaman o'zim. A bo'ldi, xo'p. Oya. Sherzod, bu yerdamiz. Ha. Kiyur. Buni topgan qizini qaray, hech aqli. Assalomu alaykum. Voy bola, keldingmi? Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisan Sherzod, tuzumisan? Opa, yaxshimisiz? Amin. Tinchli xotirjamlik bo'lsa, Alloh akbar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ishlaring yaxshimi? Pochcham yaxshimilar? Yaxshi. Olib kelmadingizmi bir? Ishda edim. Pochcham yo. Ha, yaxshi. Ha, oyi. Tinchlimi? Vaqmoqqa hovliqib chaqirib oldinglar. Mana qizim, o'zing tushuntir. Ha, opa. Shu mu yaxshi ko'rgan qizing? Ha, shu. Ismi Ruxshonami? Ha, Ruxshona. Qanchadan beri taniysan? Anchadan beri. Qancha u ancha deganing? Shu 1-2 oydan beri taniyman. 1-2 oy degani ancha deganimi? Opa, ochiqroq gapiring. Tushuntiribroq gapiring, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Odamlar, odamlar. Aqlli yunodonlar. Hayotdan nolimanglar. Xudoni o'zi o'g'lar. Yaxshi yashash orzu tilak kimnidir ishongani bor u tirgak puldan kelgan ishni emas do'stim yarashgan ishni qilish kerak ayollar hayosini yo'qotsa agar erkakda qolmasa matonat vijdon farzandlar xo'rlasa ota-onasin odamga ko'pirar tupirar zamon ayolni ko'rkini soch derlar besoqol bo'lib qolmagin erlar tulkilar tirikchilik qilgan joylarda bola chaqa boqolmaydi sherlar hayvonlarni shohi arslon musha yarador bo'lsa-chi talaydi pasha barakalla azam